Do'stlar, charchamayapsizlarmi? Ishlar yaxshimi? 18 fevral, Rishtonli akamizga 3 jup amadinka chiqaryapmiz. Bitta akamizga, Rishtonli bitta akamizga bir dona минералочка chiqaryapmiz. Hozir amadinkaga narsa, nima deydi? Так, o'sha доставка ni chiqarib oladigan qutisini yasayapmiz. Ko'rib turasizlar, hozir chiroyli qilib yasash jarayonlarini ko'rsatib, yasab bo'lganimizdan keyin ko'rsatamiz, akalar. Mana do'stlar, yasab bo'ldik. Chiroyli qilib amadinkaga qo'limizdan kelgancha atroflarini tikib chiqdim. Xo'p, nimalarni qilib bo'ldim. Bu Rishtonli akamizga. Hozir nomerlarni yozib, chiroyli qilib, чётко qilib bu akamizga chiqarib olamiz. Mana do'stlar, amadinkalarimiz Rishton To'daga chiqib ketyapti. Mirazga ham xuddi o'shga Rishton To'daga chiqib ketyapti. Kimga zarur bo'lsa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar, qilib beraveramiz. Доставка miz yo'lga chiqdi. Kutib oling, aka. Tez orada qo'lingizga yetib boradi, aka. Videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, qushlar yetib bo'lgan bo'ladi sizga. Imkon qadar qilib, aka, qo'lingizdan kelsa лайк, подписка ni, aka, kommentariyga bitta chiroyli qilib shirin so'z yozib ketsangiz bo'ldi, aka. Qo'lingizdan kelgancha shu bo'lsa bo'ldi, aka. Qo'limizdan kelgani shu, chiqarib yuboramiz. Kanareykalar, akalar, modalar sotiladigan 7 dona qoldi. Kimga zarur bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Akalar, qaranglar, bo'ladigan 200 ming qilib beraman. Bo'ladigan 200 ming qilib beraman. Xullas, manzil Farg'ona shahar. Farg'ona shahar Yormozorda. Akalar, modalar bekor. Aka, mana havo oldim. Qushni. Rahmat. Sog' bo'lasiz. Alo. Mana kelishdi Sobir. Mana bo'lyapmiz. Opa, sizmi? Bo'ldi, rahmat, sog' bo'lasiz.